11 000, ikkitasi 11 000, uchtasi 11 000, hayit bayramiga oltitasi 11 000, kapitanni подписчик lari uchun 11 tasi 11 000ga. Bu aksiyamiz barcha filiallarda bo'ladi sekin. Qarshidagi Ganga Marojni, Surxondaryodagi Afg'ondonni pastida, Toshkentdagi Milliy bog' metro yonida va Samarqand Dagbitsk filialimizda bo'ladi sekin 6 iyungacha lekin. Video oxirigacha ko'ringlar. Hurmatli mijozlar, Loro Piana oyoq kiyim deysizlarmi, Skechers, makaslar, Hermes тапочка lar deysizlarmi sekin, xohlasanglar shimlar bor, удар lekin, Zegna shim, Xitoy финка lar, xohlaganlar tanlab olasizlar sekin, двойка lar ham bor. Любой bitta o'ziz xohlaganingiz 11 ming lekin, ikkitasi 11 minglik o'tamiz. Zegna двойка larni ikkitasi 11 ming. Polo shimlarni uchtasi 11 ming. Loro Piana makaslarni uchtasi 11 ming. Polo ko'ylakda oltitasi 11 ming. Bowman финка ni oltitasi 11 ming. Setkali futbolkamizda 10 bittasi 11 ming bo'ldi sekin, 30 mingdan hisoblasangiz 330 ming emas, 10 bittasi 11 ming lekin. Video oxirigacha ko'ringlar. Hurmatli mijozlar, sharti shu videoni 10 ta do'stlaringizga belgilasizlar. Like, kommentariy portatinglar sekin, история qo'ysanglar, xursand bo'ladi kapitan nomeri den lekin. Yana bitta sharti bor. Hurmatli mijozlar, 99 mingga Xitoy futbolka olamiz. 1 99 mingga духи olamiz 2 va bittasi 11 ming, ikkitasi 11 ming, uchtasi 11 ming, oltitasi 11 minglik narsalarni aytdim sekin. Faqat 99 ming plyus bo'lsa, bitta духи olsangiz 99 mingga yo shim tekin, shim kerak emas desangiz, двойка tekin, двойка kerak emas desangiz, oyoq kiyim tekin, u ham kerak emas desangiz, Xitoy futbolkalar tekin bo'ldi sekin, sizlarni o'ylaydi kapitan nomer 1 lekin.